Mening qanaqa qimmat? Bu eng arzon do'kon bo'lsa kerak, menimcha. Bekki, o'rtoq. O'rtoqlar, o'rtoqlar. 42 ga o'xshayapti. U ichida yozuv bo'ladi mana. 19.40 deb yozilgan. Kodi yo'q. Ha? 40 40 bo'ladi o'sha. O'rtoqlar, mana zo'r narsa. Trend. Bundan tugadi eslasanglar, hamma so'ragan model. Вообще zo'r narsa. Sifati ham juda ham zo'r. Pistonli, yoqalari греческий yoqa bo'ladi. Materiallari холодок bo'ladi. HB холодок bo'ladi, yuqa bo'ladi. Ranglari ham вообще chiroyli, bir-biridan chiroyli ranglar. Hamma trend rang bor. Sifat umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bek, yaxshimisan o'rtoq? Mana bu rangini ham qaraylik chiroyliligini. Eng chiroyli oq bilan qora qisqasi. O'rtoqlar, men sizlarga maslahat beraman. Mana ishtasini bundoq ko'rsataman. Ranglari. 3 xil rang. Sifat вообще zo'r. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, bilasizlar, manzilimizni bilasizlar. Abu Saxiy Center 2-etaj B20 do'kon. Fiorenti Milano do'koni. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Hammalarni Allohga omonat topshirdim. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan.